大家好，我叫麦尔蛋，今年13岁，我和弟弟正在做小汽车。Kendini madde belirlemekti ya. Dado, meni qanday qilaman? Tamam bitti ya. Dada, o'tgan osmonga uchgan jishimga yasabdim, uchib ketib qochib kelmadi. Endi mashinasidir. Hop bular. Burun ballarım uçtak uyuşmada köp epirattin, tolu buzu etip valla. Arlık bir remotka mında işletiriz bulandı, ütüp koyarttın. Bu kanca, ne zobu. Düştün nimitay. Ballarım nimitme. Düştün nimiyesler. Nifen! Tamam! Bunun ismi bo'lsa qoplan. Bırakma bana pis pis. Tahta kullanmayıp çıkar. Wow. Daday, menikiga qopasiz. Çaka çekti mi yana? Bu bo'lsa dadamning sanduqi. Uydagi necha yuz ko'ylak bilan o'xshagan sanduq bu. Bunda ovoz eshitib bo'lmaydi-ku. Alakam, o'shilibdi.